Hurmatli obunachilar, mana faralarni eng antikvarlarini topib qo'yganmiz. Ba'zi Chevrolet Cruze'lar uchun. Undan tashqari Malibu 2, Orlando, bu tomonda Magnus topilmaydigan американка variantidan. Captiva'ni 1 2lari orqa stoplar holatlari zo'r holatda, faqat chang bo'lib turibdi. Leganzani orqa stopi hamma joyi butun, faqat chang. Takomani orqa stoplari. Bitta mana Magnuslarki ham bor. Holatlari zo'r holatda hammasi. Bu tomonda faralar Magnus, Lanos, Takuma, Epica, Matiz, Spark, Nexia 1. Tekovlarning original faralari. Mana shu mashina qaysi mashinani stopi? Hozir hech kim topolmayapti. Biladiganlar kommentariyaga yozib yuboringlar. Narxlari, ma'lumotlari qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib xarid qilishlari mumkin. Undan tashqari боковой larimiz ham bor. O'ta ko'p miqdorda. Оптом ga ham, donaga ham gaplashaveramiz narxlarini. Bu tomonda qolgan запчасть lar. Nimasi kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerga aloqaga chiqib xarid qilishlari mumkin.